assalomu alaykum qizlar yaxshimisizlar yaxshi o'tiribsizlarmi bugun man sizlarga o'zimni uy sharoitida qiladigan mani kashani qilib berishi ko'rsatib bermoqchiman h bunga bizaga kerak bo'ladi bir litr sut mani kurpa va shakar kerak bo'ladi avval bir chimni tuz hozir birinchi bo'lib qiladigan ishimiz sutimiz qaynab chiqishini kutamiz <coughs> ana endi qizlar bunga maniizi sekin qo'shish boshlaymiz mana bu sutim qaynab chiqqan sut edi o'shanga sal isitib oldimda qo'shis boshlaymiz birdaniga hammasini qo'shib yubolmaymiz ozgina ozginadan qo'shib aralashtirib olamiz bo'lmasam tagida

6 qoshiq qo'shdim va shakarimizni ham qo'shimz shakar aytganimdek tabga qarab tabiilarga qarab ya'ni xohishga qarab Shakar o'rniga novot qo'shsanglar ham bo'ladi. Qaynab chiqqandan keyin qo'yilishni boshlaydi o'i mana ko'rganindek ozgina kamroqdek tuyulyapti manga yana iki qoshi qo'shaman hammasi bo'lib mana sakkiz qoshiq qo'shdim manbiroz qaynab chiqqandan keyin biroz pishirib olamiz mana qizlajonlar kashamiz quyuqlashishni boshladi endi buni tagini o'chirib qozonni qopqog'ini yopib dimlab qo'yamiz Ha, bu orada shu dimlayotganimizda bir chimdim tuz solamiz va qopqog'ini yopib o'chirib o'n midga qo'yamiz mana qizajonlar o'n minudan keyin bo'ldi ovqatim pishdi endi buni chiroyli qilib idishimizga solib olamiz mana qizlajonlar ovqatimni ham solib oldim ustiga ozgina sariyog' ham soldim bu videolarim ham sizlarga manzur bo'ldi degan umiddaman bolajonlarimizga ertalabki nonushtasiga tayyorlab bersak xursand bo'lishadi aytganimdek shakari tabilarga qarab qo'shib qo'shaverasizlar yenigi videolarda ko'rishguncha omon bo'linglar